500 mingga pul berasizmi? Sani kallang aynib qolibdi. 700 ming deb turgan joyiga man 500 mingga bazur ko'ndirib oldim buni. Ko'zingni ko'p olaytirma. Ha, nima bu? Mayda prescha. Usta aka, Ha. Boyagi akaga rahmiz kelib shuncha pul berdingizmi desam, gap boshqa joyga ekanda. Boshqa joyga gap. Azamat, televizorni boshqasiga olib yuber, yomon zerikdim. Usta, bu televizor o'chiq-ku. Ovoz qayerdan kelyapti bo'lmasa? Konditsionerda ovozi. Ha, shuni aytyapman-da, boshqa muzga yo'q. Usta, bu Azamat. Ikkovlaring ham qo't qo'psizlar-ku. Unday bo'lmaydi-da. Oshtoninglar ham solib qolmasin. Ha. Nonshot Azamat, san choy qo'y. Devziram bu nima bu? Lazermi? Lazer, lazer. Lazermi? Go'zatim diydani yangamasan.